o'yin haqida. O'yin juda asabiy tarzda o'tdi, ham yana ko'rdinglar, 2-0 hisobida ortda borib turib, oxirida comeback uyushtirdi. Xudoga shukr, hisob bizning foydamizga hal bo'ldi. Bilamiz, O'zbekiston chempionatida eng kuchli futbolchilardan birisiz, ya'ni mavsumning eng yaxshi futbolchisisiz. Lekin milliy jamoada qandaydir to'g'rilik mahoratingiz yo'qolib qoladi. Bunga nima deyasiz? Endi milliy terma jamoada nima desam bo'ladi? Temp juda yuqori bo'ladi. Ham aslida bu bahona bo'lishi kerak emas, lekin shunaqa simpatiyalar borki, bosim terma jamoani shani katta bosim beradi. Shu bosim ostida o'ynash hammaga ham oson bo'lmaydi. Menimcha shu sabab bo'lishi mumkin. Keyingi o'yinda gol kutib qolamiz. Bugungi o'yin haqida gapirsam, muxlislar bob o'yin bo'ldi deb hisoblayman. Bizga boshlanishida o'yin ozgina qiyin kechdi. O'zimizga kelib olishimiz qiyin bo'ldi 2 ta goldan keyin. Birinchi taymdan keyin murabbiyning ko'rsatmalariga eshitib, ushlarga xulosa qilib, birinchi taymning xatolaridan ikkinchi taym chiqib, mana g'alaba qozonishga muvaffaq bo'ldim. Bundan juda xursandmiz. Birinchi bo'limda shu ko'p bor sheriklaringizga e'tiroz bildirdingiz, qanaqadir tushunmovchiliklar bo'ldimi? Birinchi taymda bizani to'rttaligimiz almashib o'ynadik, o'shanga ozgina kelishmovchiliklar bo'ldi. Har doim o'yinni yaxshi ko'rganimiz emas bu. O'shani hisobiga ozgina tushunmovchilik bo'ldi deb o'ylayman. Xo'p, sizga rahmat.